Xalq amaliy sanatining zardo'zlik va zargarlik an'analarini rivojlantirish, ularning noyob namunalarini targ'ib etish, shuningdek, ushbu yo'nalishlarda o'zaro tajriba almashish orqali xalqlar o'rtasida do'stlik va hamkorlik rishtalarini yanada mustahkamlash, madaniy gumanitar aloqalarni kuchaytirish. Buxoroda xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivali start oldi. Avloddan avlodga o'tib kelayotgan kasbiy an'analar va hunarmandchilik maktablarini saqlash va qayta tiklash hamda mintaqaning turizm salohiyatini yanada oshirishga qaratilgan tadbirning birinchi kuni tafsilotlari muhbirimiz lavhasida. Qo'ng'iroqlar ovozi karnay surnay sadolari bilan Buxoroga yana qadrdon qadriyatlar qaytdi. Bu gal kattaroq masshtabda. Aslida festivalning maqsadi ham shu: dunyo e'tiborini ko'hna kent tomon qaratish, uning bor jozibasini namoyon qilish. 2000 yil muqaddam paydo bo'lib, xanus xalqda e'zoz topayotgan hunar, undan rizq undirayotganlarni e'tirof etish. Axir shular sabab bugun hudud jahon hunarmandlari shahri maqomini oldi. Xalqaro zardo'zlik va zargarlik hamda milliy yashadozlik festivali kun avvalida barcha viloyatlardan kelgan mehmonlar, hunarmandlar, xorijiy sayyohlar, folklor jamoalari qo'yinki festivalga katta umidi bor ishtirokchilarining yuqori kayfiyatdagi yurishi bilan boshlangan tadbirning ilk kunidagi eng kulminatsion nuqta ham shu hududga mazkur maqomning berilishi. Mana hozirgina Buxoro shahrimizga jahon hunarmandlar shahri maqomi berilganligi bizni yanada bir kayfiyatimizni ko'tardi desam adashmayman. Biz bir sarf hisoblarni qildik. Qo'yib keling, bugun Buxoro viloyatida nechta zargarlik, nechta zardo'zlik va nechta kashtachilik san'ati bilan shug'ullanayotgan hunarmand xotin-qizlarimiz bor degan yoki oilalarimiz bor degan savollarni berdik. Va bu borada mana shu festival tayyorgarlik ko'rilar ekan, aynan mana shu yo'nalishda xotin-qizlarni bandligini ta'minlash bilan bog'liq juda keng miqyosdagi loyihalar kirib kelganligini ham aytib o'tishim joiz deb o'yladim. 2 kundan beri biz juda katta delegatsiyalarni qabul qilyapmiz. Turkiyadan kelgan kashtado'zlik hunarmandlarini, Turkmanistondan hunarmandlarimizni kirib kelgani. Shu bilan birga mana bugun 30 dan ortiq xalqaro o'sha davlatlardan aynan mana shu kashtado'zlik san'ati bilan shug'ullanadigan hunarmand ayollarimizni kirib kelgani bizni juda ham yana bir bor xursand qildi. Bir-birimiz bilan mana shunday konstruktiv muloqotlarni olib borish maydonchasini tashkil etilganligi avvalambor bizni mana shu ham xalqaro ham mahalliy hunarmandlarimizni bir-biri bilan muloqotini yanada mustahkamladi desam adashmayman. O'rta asrlardanoq jahon savdogarlarining karvonsaroyi nomini olgan hudud bu nomga qanchalik munosib ekanligini shu kunlarda yana bir bor isbotladi. Buxoro shahridagi Labuhovuz ansambli maydonidan Ark qo'rg'onigacha bo'lgan hudud kentning ma'lum mashhur toqlari madaniy chiqishlardan jonlandi. Hunarmandlar namoyishlaridan jilolandi. And I think Bukhara and Iran has very similar. Buxoro va Iron hunarmandchilik an'analari bir-biriga yaqin. Qolaversa, bu hudud qadriyatlari ham bir-biriga o'xshash. Shu sabab bu yerda yuqori kayfiyatda ishlayapmiz. Buxoroni juda sevdim. Festival ishiga kelsak, bu millatlarni, davlatlarni bir-biriga yaqinlashtiradi. Juda yuqori darajada tayyorgarlik ko'rilgan. Hududda hunarmandlarning ko'ngliga xush yoquvchi hammasi bor. Zardo'zlik va zargarlik, kashtachilik san'atiga oid turli ko'rgazmalar, hunarmandchilik buyumlari, tasviriy va amaliy san'at asarlari sotuvidan tortib, qadimiy zardo'zlik va zargarlik dastgohlari va mahsulotlarini yaratish jarayonlari, hunarmandchilikka oid badiiy, hujjatli filmlar, kitoblar, albomlar, fotosuratlar namoyishigacha. Came from India. Hindistondan keldim. Mana bu kabi qo'l mehnati mahsulotlarini tayyorlaymiz. Ko'pchilik kelganmiz. Har bir hunarmand ma'lum bir yangilik bilan kelgan. Umid qilaman, bu mahalliy hunarmandlar bilan yangi hamkorlik yo'llarini ochishimiz uchun sabab bo'ladi. Do'stlik do'g'onlik festivali. Bu do'stlik festivali mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar nechog'lik yaqin ekanligini ko'rsatmoqda. Biz xalqaro kashtado'zlik festivali doirasida ishtirok etmoqdamiz. O'z milliy liboslarimizdagi kashta namunalari hamda zargarlik buyumlarimizni ham keltirdik. Tayyorgarlik ishlari ajoyib. Bu festival o'zbek-turkman madaniy aloqalarini yanada yaxshilaydi. Tadbir ko'lami keng. Mahalliy va xorijiy hunarmandlar mahorat darslari, modalar namoyishi, shuningdek festival doirasidan an'anaviy zardo'zlik va zargarlik kashtado'zlik san'atini rivojlantirish istiqbollari mavzuida xalqaro ilmiy-amaliy anjuman ham o'rin olgan. Unda 22 davlatdan 33 nafar xorijlik va 20 nafar o'zbekistonlik olim, shuningdek 9 davlatdan 11 nafar mutaxassis onlayn ishtirok etmoqda.
I was so pleased to be invited. Men Buxoroga mazkur festivalga taklif etilganimdan juda baxtiyorman. Bu sharaf men uchun. Aslida Buxoroga kelish orzuim edi. Shu festival sabab unga yetdim. Yana yaxshi tajriba orttirdim. Men katta tarixi bo'lgan O'zbekiston hunarmandchiligi bilan tanishdim. Mehmonnavoz xalqingizga maftun bo'ldim. Maqsad xalq amaliy san'atining zardo'zlik va zargarlik, kashtachilik an'analarini rivojlantirish, ularning noyob namunalarini targ'ib etish, shuningdek, ushbu yo'nalishlarda o'zaro tajriba almashish orqali xalqlar o'rtasida do'stlik va hamkorlik rishtalarini yanada mustahkamlashdan iborat. Shuningdek, madaniy-gumanitar aloqalarni kuchaytirish, avloddan avlodga o'tib kelayotgan kasbiy an'analar va hunarmandchilik maktablarini saqlash va qayta tiklash hamda mintaqaning turizm salohiyatini yanada oshirish kabi bir-birini to'ldiruvchi muhim jarayonlar ham aynan mana shu festival natijasida amalga oshishi kutilyapti. Albatta, bu festivalda biz bir-birimiz bilan tajriba almashamiz. Misol, bizdagi ishlar kimgadir yoqadi, ular uchun yangilik bo'ladi. Ularning ishlari bizlar uchun yangilik bo'ladi. Shu fursatdan foydalanib, bir-birimiz bilan tajriba almashib, hozircha o'zimizni ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Xora kashtachilik maktabi asosan o'zimiz qilamiz bu narsalarni. Man 5-chi avlod vakilasiman. Bu narsani onamdan o'rganganman yoshligimizda. Bunaqa festivallar ko'proq bo'lgani yaxshi. Nega deganda chet ellik mehmonlar keladi, bu narsalarga qiziqishi ortadi. Biz ular narsalarini qiziqish orttiramiz, ko'ramiz, fikr almashamiz. Keyin biz chizadigan uslublar, ulardan boshqa xil narsalar o'rganamiz. Asosan festivaldan nima kutyapmiz? Ko'proq hamkor, ko'proq savdo. Eslatib o'tamiz, festivalning rasmiy ochilish marosimi ertaga 22 may kunida bo'lib o'tadi.